عشق مزار ده دل آزار ده ار بازار ده ارزان ناموز ایتل میز خار الزد مکار تکرار و تکرار سرسان ناموز قلب مزلرگه ساخت سوزلرگه ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگن قدر توکلگن بگن کچلگن ایمان ناموز ارزان ناموز سرسان ناموز ناموزسیزلرگه یالغان ناموز تشلب کتلگنی قدر توکلگنی بگن کچلگنی ایمان ناموز Anvar, yaxshi bo'lib qoldingmi og'ayni? Ha, otdingman xudoga shukr. Ha, hammani ham o'g'li shifokor bo'lsin ekan-da. Allohga shukr. Shu o'g'lim bor uchun hali ham tikyoqda yuribman, do'stim. Baraka topsin. Ilohim, ilohim. Ha, aytgancha, o'g'ling xotini bilan ajrashdimi? Yo'q-e? Shunchaki yoshlarni bilasan-ku. Gaping to'g'ri. O'tgan kuni Qosimni ko'rib qolgandim. Avzoyi juda buzuq. Keyin menga anavi g'ayrat gapirib qoldi. Sen hali g'ayratni gapini gap deb yuribsanmi? U g'ibatda ayollardan ham o'tadi-ku. Endi har xil odam bor-da. Xormanglar, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, g'ayratboy. Keling. Va alaykum assalom. Sizlarga yaxshi kun, chaqim yuribsizlarmi? Qani. Qani, ilohomi. Ilohomi, tinchlik xotirjamlikni bersin. Amin, Alloh. Alloh akbar. Ha, Anvar, nima gap? Tinchmisan? Kechagi janjal bosilib qoldimi? Qanaqa janjal? Kecha o'g'ling g'olibni rosa do'ppasladi-yu. Sen bilib bilmay har xil gapni gapiraverma, g'ayrat. Ya qanaqasiga bilmasdan gapiraman? O'z ko'zim bilan ko'rdim u. G'olibni ko'zi ko'karib yotuvdi. O'zidan-da battar bo'lsa. Dadasidan keyin tomi ketib qoldi-yu shu bolani. Bo'lmasa erli ayolga ham sovchi qo'yadim odamdek. Ye, g'olib erli xotinga sovchi qo'yibdimi? Ha, janjal nimadan chiqqanini bilmaysizlarmi? Kecha g'olib Qosimni kichkina qiziga sovchi qo'ygan. Nima? E, chime, nimalar deyapsan sen? Men bor gapni aytayapman. Hammaning og'zida shu gap. Anvar menga qara o'rtoq, o'zi o'g'ling rostdan ham ajrashdimi? Gulnoraxon. Ha, kelin. Labiyoyjon, bu yoqqa qarab o'ring. Xo'p. Labiyoyjon, keling o'tiring. Ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshi oyijon, rahmat. Mabodo ko'nglingiz aynib, boshingiz aylanmayaptimi? Ha, yo'q, yaxshiman oyijon. Biror nima yegingiz kelsa, ayting. Alisherjonga aytaman, darrov olib kelib beradi, xo'pmi bolam? Xo'p oyijon. Qizim, o'zi homilangiz aniqmi? Ishonchingiz komilmi demoqchi edim, xolos. Aniqmi? Siz ham menga ishonmayapsizmi, oyijon? Yo'q, unday emas. Hech ham unaqa emas, qizim. Faqat o'zingiz ham ishonchingiz komilmi deb so'rayapman, xolos. Jonim bolam. Sizlarni ham xavotirga qo'ydim, ha. Juda ham qo'rqib ketgandirsizlar. Hammasi yaxshi, dadajon. Asosiysi endi yonimizdasiz. Ha.
Dilbarxon baraka topsin. Juda ham yaxshi yo'l ekan. Oyjon. Ha. Birinchi kuni yoq yonimga kelgandi. Juda hayron bo'ldim. Keyin bilsam, sizlar uni bu yerda hech tinch qo'ymagan ekansizlar. Ha, aytgancha dadasi, sizga yangiligimiz bor. Xo'sh. Qizingiz va nihoyat Farhodga turmushga chiqishga rozilik berdi. Rostdanmi? Voy ona qizim ey. Bugun meni eng quvonchli kunlarimdanmi deyman. Farhod juda yaxshi yigit. Kelajagi bor. Eng yaxshi shogirdlarimdan. Mayli dada, men ishga borishim kerak. Mayli qizim. Bora qol, lekin kechqurun vaqtliroq qaytgin. Bir maza qilib o'tiraylik axir. Sizlarni sog'inganman-a. Xo'p, dadajon, kelaman. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi, qizim. Choyingiz ichin, dadasi, oling. Oling. Oyjon, rahmat. Uyga borib yuvinib ol. Ustingdan axlat tig'di kelyapti. Hayda. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men buni ko'rib bering, Farhod yo'q ekan. Tabriklayman. Rahmat, o'zlari kelganda tabriklarsiz. Men dadangni aytmayapman. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Xo'sh. Qachongacha bardosh berasan? Qachongacha o'zingni majburlab yurasan? Yoki bu g'amga to'lgan ko'zlaringni yig'lashdan tiya olasanmi? Maza qilyapsizmi? Meni bu ahvolga tushishimga kim sababchi? Meni xo'rlab, birovni qo'liga berib qo'yib, endi ustimdan kulyapsizmi? Bilasizmi nima, Alisher aka? Men sizni yomon ko'raman. Nafratlanaman sizdan. Hech qachon sizni kechirmayman. Hech qachon. Go'zal. Bilasan, men seni sevaman. Men seni unga berib qo'ymayman. Ishonmayman. Endi hammasi uchun juda kech. Hech qanaqa kech emas. Men seni hech kimga berib qo'ymayman. Berib bo'ldingiz. Endi sizni deb bir umr o'zim yomon ko'rgan inson bilan yashayman. Unaqa bo'lmaydi deyapman senga, go'zal. Men bunga yo'l qo'ymayman. Hech qachon yo'l qo'ymayman. Men sizni yomon ko'raman. Yomon ko'raman sizni. Bo'ldi, o'zingni bos. O'zim o'ldiraman. Go'zal, menga. Bo'ldi. Menga. Bilasan, men seni yaxshi ko'raman. Bilasan, men senga yana qaytarib aytayapman. Men seni unga berib qo'ymayman. Hozir uydaman, hammasi yaxshi. Juda ham qo'rqib ketdim. Bo'ldi. Bo'ldi, yig'lama. Men chiqdim. Hammasi joyida. Yana qamab qo'yishsa-chi? Men sizni borib ko'ra olmadim ham. Anavi ilon qizingiz quvib soldi. Unday bo'lmaydi. Aytganman-ku, hammasi ortda qoldi. Nega ishga kelmadingiz? Sizni sog'indim. Eshityapsizmi? Biroz charchadim, to'g'risi. Bugun bora olmasam kerak.
Tushunarli. Unda ertaga kelasizmi ishga? Ertaga ertalab ishxonada uchrashamiz. Ungacha o'zingga kelib chiroyli qiz bo'lib borgin, xo'pmi? Xo'p, sizni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman seni. Bo'pti. Bo'lmasa o'zingiz ehtiyot qiling. Ovqatlanib oling. Och yurmang. Mayli xilola, men borishim kerak. Ertaga gaplashamiz, xo'pmi? Xo'p, xayr. Qaray, mana bunaqa daftar tutishingiz kerak. Aha. Bemorlar uchun alohida sahifa. Agar bitta varaqga yozsangiz, adashib ketishingiz mumkin. Familiyasini to'g'risida yashash ma'lum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod degan bola kerak edi. Tinchlikmi o'zi? Balki men yordam berarman. Mayli. Siz boravering. Mhm. Opa, nima gap bo'lsa, aytavering. U meni erim bilan uchrashib, bir nimalarni rejalashtirib yurishgan. Hozir esa meni erimni qamoqqa olishdi. Negaligini tushunmayapman. Shunga biron nima bilarmikin deb keldim. Shunga kerak edi. Eringizni nimaga qamashganini aytishdimi? Ha, qandaydir dori, giyohvand modda bilan qo'lga tushgan ekan. Tiling qursin Xolida, ya bu nima qilganing, ya o'zi qiynalib yurgan keliningni battar dilini og'ritding, ya bechoragina bolagina ma. Voy, voy olmasam, voy nima bo'ldi, voy o'lay, voy olmasam, voy. Ay kızım, kuzinizi açın. Aylanıp gidiyor kızım, kuzinizi açın. Siz kendime buldu balam. Kuzinizi açsayız ki beni korkutmayın dedesi. Kızım, can kızım, aylanıp gidiyor. Vay. Oy dedesi. Ha, nima buldu? Tiz yordam çakırın, uçtan gitti. Tiz rab olayın, doktor çakırın. Ya nima uçtan gitti, nima buldu ahır? Bari, tiz yordam çakırın, tiz rab. Kızım, telefon kalın tiz rab. Bola canım, aylanıp gidiyor mi yıkarın? Oy uzun örgülüp gidiyor, nimalar buldu ya. Oy uzum aylanıp gittik, kuziz açın. Kuziz açın, kuziz açın. Şaşmayın, şaşmayın. Siz şimdi Farhod Abdullakani qamatmoqchi bo'lgan demoqchimisiz? Men bilmayman. Ochig'i o'zim ham hayronman. Menga bu haqida aytmagandi. Meni to'g'ri tushuning. To'g'ri kelgan odamga hammasini aytolmasdim. Bu kishiga aytdingiz-ku? Bu odam Farhodga do'st emas ekanligiga ishonchim komil bo'lganligi uchun hamma narsani aytdim. Chunki Farhod haqida gapirganimda yuzlarida norozilik va charchoqni ko'rdim. O'zingiz tuppatsiz-u, isqvar ekansiz-ku? Yo'q. Men shunchaki psixologiya fakultetini tugatganman. Keyin esa erim ishlagan ruxsat bermaganlar. Endi esa shu ahvolda erimni qamoqdan chiqishini kutib o'tiribman. Maktabda faroshlik qilib kunim o'tyapti. Shunday qilib, siz ularni bir necha bor biriga ko'rib qolgansiz va jinoyatni reja qilishayotganini sezgansiz. Shundaymi? Men buni bugun bildim. Aniqrog'i taxmin qildim. Telefonda gaplashayotganlarida eshitib qoldim. Yaxshi. Endi nima qilmoqchisiz? Men ochig'i bilmayman. Oddiy faroshni qo'lidan nima ham kelardi? Balki sizlar menga yordam berarsizlar-a? Nima gap, doktor? Qo'rqinchli joy yo'q. Biroz asablarini tinchlantirib, o'zlariga kelib olishlari kerak. Ana yoqishdan ketadi bo'lmasa. Biroz qonlari kamaygan. Bu yog'i issiqni ko'ryapsiz-ku, amaki. Ha deb, kelinga ish beravermang. Tushlik paytida biroz dam olishga ruxsat berib turish kerak axir. Ha, o'zlari bir joyda o'tirmaydilar. Ha, endi haligi nima deydi, hushdan ketganini ham tushunsa bo'ladi. Ha,
Bu holat hamma homiladorlarda, hamma kelinchaklarda uchrab turadigan oddiy holat. Tushunmadim, kechirasiz. Nima? Keliningiz homiladormi? Ha-da. Ha, men hozir shuni aytasiz deb haligi kutib turdim. Menga qarang. Tushunmadim. Nima? Keliningiz homilador emas demoqchimisiz? Yo'q. Bilmasam, shunchaki e'tibor bermabman. Biz gaplaringizni men tushundim. Buni yaxshilab o'ylab ko'raman. Biz bir yo'lni topganimizda o'zimiz sizga bu narsa haqida xabar beramiz. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Bu yaramiz juda ham haddidan oshib ketdi. Ishongim kelmayapti. Nahotki shunchaligiga borgan bo'lsa. Uni qamatish kerak. Bunga hozircha dalilimiz yo'q. Nima, shunday qo'l qovushtirib o'tiraveramizmi? O'zi bu unga nimaga kerak? Nahotki odam mansab uchun shunchalikka borsa. Bu yerda boshqa gap bor. Va u maqsadiga deyarli erishib ham bo'ldi. Lekin men bunga yo'l qo'ymayman. O'lsam o'lamanki yo'l qo'ymayman. Aslida bir-biringizga juda mossizlar. Ey go'zal. Nima deganing bu, go'zal? Alo. Alo o'g'lim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. O'g'lim uyga kel. Xotiringni biroz tabiyroq o'xshaydi. Nega tinchlikmi? Voy o'qishdan ketib qoldi. Tez yordam kelib ketdi. Baribir xavotirdaman o'g'lim. Bo'pti, mayli, hozir yetib boraman. Xo'p, tezlash. Sizga rahmat. Bizga katta yordam berdingiz. Choychi, rahmat. Sog' bo'ling. Endi bundan buyog'iga ehtiyot bo'ling. O'zi nega bunaqa bo'pti? Nimaga u odam sizga tuhmat qiladi? O'zim ham hayronman. U odamni hatto tanimayman ham. Hozir bunaqa odamlar ko'payib ketgan. Bekorchilikdan nimalar qilmay dedingiz? Ha. Lekin siz bo'lmaganingizda hozir holim nima kechgan bo'lardi bilmadim. Albatta oldingizda qarzdormiz. Shunaqa. Hech ham xijolat bo'lmang. Axir o'g'limga qancha mehnatingiz singan. Ustozisiz. Qolaversa men o'zimga kerakli kelinimni olib oldim. Boshqa narsa kerak emas. Bundan buyog'iga to'y tezlashtirsak degandim. Albatta, axir birinchi navbatda farzandlarimizning baxti. Unday bo'lsa, cho'zib nima qildik? Hamma rozi. To'y kunini belgilasak bo'ldi. Endi dadasi nima desalar shuda. A, dadasi. Ha, to'g'ri. Unday bo'lsa, bir haftadan keyin to'y. Biz to'yga tayyormiz. Bir haftada sizlar ham tayyor bo'lasizlar. Bunga aminman. Ha, albatta. Bir haftada bemalol ulguramiz. Unda ilohomi yoshlar baxtli bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Ha, ke onasi? Keldim, keldim dadasi, keldim. Oy xudoyim. Ha. Kelining yaxshimi, tuzumi? Yaxshi, yaxshi. Joyga yotqizib chiqyapman. Rosa qo'rqitib yubordilaring, ha? O'zim ham qo'rqib ketdim, dadasi. Kelinini ko'p qiynama onasi. Ertaga ukamga nima deb javob beraman? Kamqon bo'lib, madori ketib, hushdan ketib qopti-ya. Shunchalikka borguncha e'tibor bermabsan sen ham. Men ham bilmasam, dadasi.
Hiç hem sağlığından şikayet kılmagan idi. Doktor izan biram vahime kıvardı. Hayende hamiledarlıkta şunaqa bo'ptiradi da. Ha ha. Sen unca kursansan hatun. Ha kursan bo'laman da. Anu kuni Alisher sizge alda yaptı diganini eshitib qoluvdim. Endi homiladorligiga ishonchim komil bo'ldi. Hali gap poylab yuribman degan. Gap poylaganim yo'q dadasi, eshitganimni aytayapman. Hozir o'g'ling keladi, baribir tekshirtirib kelsin-chi. Yo'q e, dadasi, uyat bo'lmaydimi? Qudalarimiz eshitsa xafa bo'lmaydimi? Kelinimiz homilador. Ko'nglim sezyapti dadasi. Tekshirtirishni hojati yo'q. Ha, nimalar deyapsan, xotin? Men sog'ligini tekshirtirib kelsin deyapman. Ana doktoring odamni rosa qo'rqitib ketdi-yu. Ha, ungami? Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Keling, quda. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzimisiz? Rahmat. Keling. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'tiring. Voy. Qani, dadasi? Iloh. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Voy, tinchlikmi? Qo'shnilar tez yordam kelib ketdi deyishganiga yugurib chiqib kelaverdim. Aka, nima bo'ldi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, men yaxshiman, kelinjon, yaxshiman. Voy, u tez yordam akangizga emas, Gulnoraxonga kelgandi. Voy, o'lmasam. Gulnoraga nima bo'ldi? Hech narsa, hammasi joyida. Xavotir olmang. Hayendi homilador ayol tinch yuradimi? Voy, shunaqa deng. Ha? O'zi qayerda hozir? Uyda, hozir yotqizib chiqdim. Bo'lmasa kirib chiqay, xabar olay. Ha, yuring, yuring, birga kiramiz. Olib kirib chiqay dedasi. Boringlar. Keling, boringlar. O'tkam yorilaydi deya. Qizim, yaxshi o'tiribsizmi? Voy, qizim. Yaxshimisan? Nima bo'ldi senga? Mayli, sizlar gaplashib o'tirib turinglar, men choyga qarayman. Ovora bo'lmang choyga. Ovorasi bor ekanmi? Yotavering. Ahvoling yaxshimi qizim? A bu nima ahvol? Rangingda rang yo'q-u. Gapir, nima bo'ldi? Men yaxshiman. Men aldomaysan. Ay, yaxshi bo'lsang nega tez yordam keladi? Bilmasam, oyi. Negadir holsizlanib yiqilib tushdim. Nima? Hali yiqilib ham tushdingmi hushingdan ketib? Qaynanang menga unaqa demadi-ku. Oyi, vahma qilmasangiz-chi. Gapir, doktor nima dedi? Aytarli gap yo'q. Biroz qoningiz kamayibdi. Ko'proq ovqat yeng dedi xolos. Ha, nimaga qoning kamayib ketadi? Nima balo, hali arazlab ovqat ham yemasdan yuribsanmi? Yoki senga zulm qilishyaptimi? A? Oyi, unaqa emas. Yaxshiman deyapman-ku. Nimaga doim yomon narsalarni o'ylaysiz? Ha, nima deb o'ylay bo'lmasa? To'g'ri-da. To'yiga bir oyam bo'lmasdan javobingni berib yuborgan odamlardan nima ham kutish mumkin? Hech qayering og'rimayaptimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Sen yaxshimisan? Qanaqasiga yaxshi bo'lsin Alisher? Ha, qoni kamayib ketibdi-ku. Doktor juda ham qiynab qo'yibsizlar debdi. Oyi. Sen jim tur, og'zimga urmay. Yaxshi. Qani sen tayyorlanchi shifoxonaga boramiz. Nimaga? Nega deganing nimasi qizim? A, yaxshiroq shifokorga ko'rinmasang bo'lmaydi-ku. Oying to'g'ri aytibdilar. Bir to'lasi homilangni ham ko'rsatib kelamiz. Oyi. Tushunarlimi? Qani tezroq chiq, men mashinada bo'laman. Bo'pti-keni? Ha. Bo'la qol, men ham boraman. Shifoxonada ham vohma qilasiz-da, Alisher akamni jahlini chiqarasiz. O'zi nima kerak ekan shu shifoxona?
Ha bo'pti, bormasam bormayman. Bo'l o'zing, borib kel bo'lmasa. Meni gülüm kim kafa kaldı? Hı? Nimaga hammayı huvlab qoldi desem bizni quyoshamiz. Bu yoqda berkin olgan ekan-da. Qani menga bir qaracha. Yo'q. Ko'zlaringni bitta ko'ray. Ey. Hayotim o'zimda. Ko'zlaring xuddi oxunikiga o'xshaydi. Agar bilsang, bunaqa ko'zlarni yig'latish gunoh bo'ladi. Bundan keyin bu ko'zlarni boshqa yig'latganing ko'rmay, xo'p? Xo'pmi? Chunki ular meniki. Tushundingmi? Ketyapmiz. Bir klinika bor. O'sha yerga boramiz. Xaliga nega o'zimiznikiga emas? Oilaviy muammolarimni ishxonamga aralashtirmoqchi emasman. Qo'ysangchi. Go'zal ko'rib qolmasin deng. Undachi haligi shaxlopani oldiga boraylik. Sen ularning ismlarini qayerdan bilasan? A, o'zingiz oborgansiz-ku. Shunda ismlarini bilib olganman. Ana shoppa zo'r ekanlar. Hozir bo'lmaydi. Men ularni ko'zlariga qaray oladigan ahvolda emasman. Qolaversa sen bilan borish ularni ustidan kulishday tuyuladi. Alisher aka. Gapiraver, eshityapman. Aliki, nima uchun meni homilam borligiga ishonmayapsiz? Agar rostdan ham homilador bo'lsam-chi? Xo'sh, unda nima qilasiz? Otasi kimligini aniqlaymiz. Siz kundan kunga vahshiylashib ketayotganingizni bilasizmi? Bu kuyovingiz qizimni boshini yedi. Bu nima deganing? Gulnor reis holsizlanib yiqilib qopti. Tez yordam kelib, zo'rg'a o'ziga keltirishibdi bechora qizimni. Yo'g'e? Qachon? Bo'ya qo'shnilar tez yordam keldi deganiga chiqqandim.
Bilsam tez yordam Gulnoraga kelgan ekan. Bolamni rangida rang qolmagan. O'zi qon ekan bo'lsa, uni ustiga qaltirab qopti. Vahima qovurmasin-chi. Vahima emas bu. Akuni bo'yi hayhotday uyni ishini qilgandan keyin bechora qizim bekorga ketmayman deb zorlanmagan ekan dadasi. Ha endi bu uy, bu qaynona bu bajahil er bilan yashab bo'larkanmi? Mana yana cho'pday bo'lib qolgan. Ming'illashni bas qil. Doktor nima dedi? Menga qara. Hozir qizim qayerda? Kiyovis olib ketibdi doktorga. Ko'rsatib kelarmish. Voy xudoyim. Oyi, qachon olib ketibdi? Sekinroq. Odamni qo'rqitvording-ku. Kelinglar. Uzr. Assalomu alaykum bolajon. Va alaykum assalom. Dada, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshimisan? Yaxshi. Bo'pti, sizlar o'tirib turinglar. Xo'p. Yursemlar aylanib kelamiz. Oyjon. Gulnoraning eri qayoqqa olib ketibdi? Ha, aytdim-ku, shifoxonaga olib ketdi deb. Oyi, ish qilib bolasini tekshirmasmikan? Bu nima deganing? Ha, bir to'lasi borgandan keyin bolasini ham tekshirib keladi. Ey, menga qara. Tekshirsa nima qildi? Nima gap? Gapir. Xurshida dedim. Oyi, haligi bilasizmi? Biz aldagandik. Tushunmadim. Nima deb aldadinglar? Gulnora homilador emas. Nima? Assalomu alaykum. Mumkinmi? Ustoz. Va alaykum assalom. Hammasi ortda qolgani rost bo'lsin. Tabriklayman. Qutulganingiz rost bo'lsin. Ishga bekor kelibsiz-da, ustoz. O'zim shu yerda ko'zqoloq bo'lib turardim. Bemalol uyda dam olsam bo'lavorardi. Ha, o'zim ham bugun ishga kelish niyatim yo'q edi. Lekin bir gapni eshitib kelishga majbur bo'ldim. Nima gap ekan, tinchlikmi ustoz? Meni xonamga dori olib kirgan odam seni bemoring ekan. Bu haqda onang aytgandir. Shunaqa desa ham bo'ladi. Bu nima deganing? Aytmoqchimanki, u odam ancha oldin meni qo'limda davolanib ketgan. Lekin bunaqa ishlarga qo'l urat deb hech ham o'ylamagandim. Sen o'sha odamning uy manzilini nima bilan shug'ullanishini bilarmiding? Men faqat qamalib chiqqanini bilardim xolos. Tushunarli. Men faqat bir narsaga hayronman. U odamni menda qanday xusumati bo'lishi mumkin? Men ham hayronman. Lekin bilasizmi ustoz, bunaqalarni tushunib bo'lmaydi. Sal telbaroq bo'lishadimi? Boshida kelganida men uni ruhiy kasal deb o'yladim. Tushunarli. Nima deyotganingni bilyapsanmi? Kallang joydami? Bo'lmasa nimaga uni homilador dedinglar? Oyi, men emas. Hey, menga qara. O'sha sen bilan singling kelganmisizlar shu qarorga? Ha? Oxiriga anu bekorga emas ekanda, bir-biring bilan pichirlashib yurishlaring, ha? Oyi, biz ataylab qilganimiz yo'q bu ishni. O'chir ovozingni. Oy, sen qanaqa qizsan o'za? Kapketa xotin bo'lsang, nega bunaqa ahmoqlik qilib yuribsan? Oyjon,
Axir aytyapman-ku. Men ham keyin bildim. Sizlarga qana qilib Gulnora homilador emas deb aytaman. Nega bo'lmasa unaqa qildi sening? Nima balo, aqldan ozganmi? Oyi, u yerdan ajralgisi kelmadi. Alisher akasini u qattiq sevib qolgan. Hay ahmoq qizi, endi nima bo'ladi? Homiladormasligini bilishsa, battar sharmanda bo'lamiz-ku ahmoq. Shuni o'ylamadilaringmi? Qo'rqib ketdingizmi? Tinchlikmi Farhod aka, rangingizda rang yo'q? Yana senmi? Hada. Ahvolingizni bir ko'ray dedim. Chunali. Unda hammasini Abdulla akaga sen aytgan ekansan-da? Hammasini emas. Hammasini aytsam, bu xonadan bunaqa xotirjam chiqmagan bo'lardingiz. Balki sizni hamma haydab, kaltaylab chiqargan bo'lardi. Nimalarni o'ylab yurganingni bilmayman-u. Lekin ha deb oyog'imdagi to'g'rilashi menga yoqmayapti. Seni biror narsa qilib qo'ymay deb qo'rqayapman. Yo'q, endi menga tahdid qilyapsizmi? Güzel qayerda ekan ha. Ish qilib ana yaramas bilan uchrashib yurmaganmikan? Yaxshimisan, go'zal? Biror nima bo'ldimi? Hech nima. Meni tinch qo'y. Tinch qo'y. Nima? Hozirmi bu? Senga bir yangiligim bor. Tayyormisan? Bugun qanaqa kunligini bilasanmi? Nazarimda bilmaydiganga o'xshaysan. Bugun bizni hayotimizdagi eng baxtli kunlarimizdan biri. Va nihoyat seni dading ozodlikka chiqdi. Men yillar mobaynida orzu qilgan qizni ko'zlariga qarab o'sha doim xayollarimda takrorlanadigan gapni aytmoqchi bo'lib turibman. Hozirgina onam qo'ng'iroq qildilar. Sizlarniki deganlar. To'y kunini belgilash uchun bordilar. Bir haftadan keyin to'y. Va'da beraman. Men seni baxtli qilaman. Faqat sen ishon. Nahotki hammasi tugadi. Nahotki men o'z taqdirimni qurboniga aylansam. Thank you.
İşteman. Qayerdasiz? Men shifoxonadaman. Shifoxonada yo'qsiz-ku? Yo'q. Men Gulnoran tekshirtirgan olib kelgandim. Xo'sh, rostana bolasi bormikan? Bilardim shunaqa bo'lishini. Bugun nima bo'lganini bilasizmi? Farhod noyis uyga keldi. Bizni to'y kunimizni belgilashibdi. Yo'q, go'zal. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Ha, Alisher aka. Meni ham, o'zingizni ham hayotingizni barbod qildingiz. Go'zal, iltimos sendan. Bunaqa gaplar bilan meni qo'rqitmagin. Umuman yashagim kelmayapti. Go'zal. Go'zal, unaqa dema, iltimos sendan. Hozir qayerdasan, go'zal? Yoningda kim bor, go'zal? Go'zal, senga gap. Go'zal! Ha, sen bor ketur. To'xta. Go'zal. To'xta dedim. Nima qilyapsan? Bu nima qilganingiz, dada? Nima qilyapman? Oyim sizga nima qildilar? Malikadek qizimmi? Hayotini barbod qilding. Beor, nomussiz, latta ekansan. O'sha siz ishongan, siz yaxshi ko'rgan nomussiz beor qizingizni nomusini yashiraman deb men lattalik qilgan men ahmoq. Kel, qochib ketaylik. Nima? Uzoqlik. Hech kim topa olmaydigan joylarga qochib ketaylik. Keyin istaganimizdek mazza qilib hayot kechiramiz. Yur. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq. Mezbon mushtoq, mehmon nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan ey imon nomus. Arzon nomus, sarson nomus. Nomus sizlarga yolg'on nomus tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.